3. Assalomu alaykum, fishing rivojlanuvchilari. Yaxshimisizlar? Bizga palatkalar keldi hozir. Bu 2,5 kishilik ekan. Buni xo'p, 4 kishilik bor, 5 kishilik bor, hamma yo'qlari bor. Hozir bittasi arzon qilib beraman. Qani. Shunday kerak bo'lsa, bemalol aloqalashib ko'rasizlar. Bu o'zi ochib ketadi. Shara olish kerak. Tez ochiladigan-da. Bu 2,5 kishi deganingiz er xotin bitta bola degani-da. Endi bir xil negativlar bor-da endi. Narxi ham qiziq ekan-a? Narxlari yo'q arzonda. 230 mingmi hozir? Xo'p, 250 ming so'mada biz skidga qildik. Keling oldimga. O'ttasini. Xo'p. Kishiga mana narsa bo'ladi, turibdi hozir biz. Kishimizga osonroq qilamiz. Hali. Shuni ochasizlar. Da'vogarlar chiqqanda yayliqlamaydi. Kirib ko'rsatamiz. Zamonaviy bilan istalik. Ichida aringdan pasharmasi ham bormikin? Ha, bor ekan. Mashina so'rashyapti ko'pchilik. Hozir yoz bo'lib qoldi. Mana ochib olib, buni o'zida o'tirsangiz ham bo'laveradi. Ha. Bitta kirib. Xo'p. Xo'p, qarang. Bunda bitta bo'yi kichkina bu, atak yotgani bemalol 3 kishi sig'adi. Bitta pashari ochib qo'yib, tabiat tomosha qilib o'tiraveradi. Hali palatkani yomoni keldi degan joyi shet. Xo'p. Bunimizni narxi Yomg'ir o'tmas ekan-a? Ha, yomg'ir umuman o'tmaydi. Tashqaridan kichkina o'xshagani bilan ichkari ancha keng ekan. Buni bitta yotib ko'rsatib berasizmi bitta? xo'p. Ha, bemalol. Qisilishib. Endicha qisilib qolsa tushirishadi. Atido. Buni asas yozsalaring. Ishcha buklasizlar 4 kishi bemalol. 4 kishi. 2 kishi boradigan akalarimizga bemalol zo'r narsa. O'zi asl narxi, xo'p, 250 mingni deb biz skidkada 230 ming qilib qo'ydik. Buni ancha kamaytirib beramiz. Bemalol. Bundan ham kamaytirib berasiz. Bundan ham kamaytirib beramiz, xudo xolasa. Mani nomimdan kelasizda aka, do'konimizga Fishing Libra'ga obuna bo'lishgan bo'lsa, undan ham sog'lom narxlarda qilib beramiz aka. Bemalol obuna bo'linglar, like bosinglar, palatkaga ega bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.